halimga ko'kilgan ey tuprog'imni Assalomu alaykum aziz O'zbek TV New York muxlislari. Bugun O'zbek TV New Yorkning barcha kameralari Brooklyndagi mashhur va muhtasham san'at saroyi bo'lmish Master Theater san'at saroyiga qaratilgan. Sababi mazkur san'at saroyida bugun O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist xushovoz xonanda Yulduz Turdiyevaning jonli ravishdagi yakkaxon konsert dasturi bo'lib o'tishi rejalashtirilgan va biz mana shu bugungi dasturimizda aynan mana shu san'at saroyidan olib boramiz. Bizdan uzoqlashmang, o'ylaymizki bugungi dasturimiz sizlarga manzur bo'ladi. سنم ناز مکن یار وفادار تویم تو بیدان یار دل آزار که دلدار تویم ای سنم ناز مکن یار وفادار تویم حقیقی جانلی اجرا منه بولیبده منه خمه کرده سیزده حقیقی مخلص لری سویده رحمت سیزگه که گنیز چه رحمت دیمیز وطنداشلارمز نمگه بولگن میخره اولارن اعتبارلاره من سخنده uchib yurdim. To'g'risini aytsam, yayradim. O'zimga bir energiya oldim xalqimizdan. Yulduz xonim, mana necha yildan beri rejalangan nimam konsertimiz bugun nihoyat o'z nihoyat erishdik. Hammalaringizga rahmat. Maqsadim va orzularimdan biri, men buni televideniya, radio orqali suhbatlarda takror aytaman. O'zbek san'atini targ'ib qilish. Dog'lar qizim Rayhon, Rayhon, Rayhon. Sevdim nazalim, Rayhon, Rayhon. Olam sana hayron, hayron, hayron. Ammo vaqt sog'u salomat, vaqt sizlarga yor bo'lsin. Omin chiqing. Mehribonimsan, jon O'zbekistoni. Assalamu alaykum.